Vatanim meni onam, dunyoda undan go'zal yo'q. Dunyoda undan halol yo'q. Undan kechiruvchan yo'q. Undan mehribon yo'q. Sen nima qilsang ham kechiradi. Uni ba'zan hatto yaxshi ma'noda aldasang ham kechiradi. Endi tasavvur qilaman-da, meni onamdek go'zal, meni onamdek hokisor zotni yaxshi ko'rganlar meni do'stim xolos. Meni onamni yaxshi degan do'stim, lekin meni onamni haqida birov yomon gapirsa, sen tasavvur qil, shu meni onamni birov tosh otsa, qo'lini sindiraman urib. Sen menga shunday yopishib qolgan bu so'z. Vatan deganda kim aytgan No'lar Dumbajedan so'rashganda vatan nima deysan desa, bu shunaqa narsaki, uni aytganingda odam jon berishga tayyor bo'lishi kerak, joning chiqib ketishi kerak. Shunday tasavvurimda onaman men. Men hech kimga ishonmayman. Hech kimga bermayman. Hech kimga uni haqorat ham qildirib qo'ymayman.